Bergkamp onu uzatma. Mana bu uzatmadan keyin nima bo'lardi? Nima bo'lardi? Gol bo'lardi. Nomard, o'ynolmasang, o'rtaga tushib nima qilasan? Keldingizmi adasi? Maosh oldimmi, omadimmi, san nima ishing bor? Voy, to'yni kam qilsichi. To'y? Qaradi. O'zi buyog'i azir o'tiribdi-ku. Voy. Qarang. Qanday chiroyli harakatlar. Terma jamoamiz darvozasi ishg'ol etilayotgan bo'lsa ham qan olaylik. Oday Dabbah va uning sheriklari mazmunli va professional o'yin ko'rsatdi. Yo, to'ppa tuzu o'ynab turuvding. Ha? Oyog'ingga qopqa tegishman mana bizga uzat. Bu qopqani sholi yorib tashlaymizmi? Yutuq sen davom etdimi? Qo'llanma. Mr. Cooper, sizga qo'llanma qarshi hujumda qanday o'ynash kerakligi borasida mana shu Falastin terma jamoasi uyushtirgan hujumni tomosha qilib bemalol tajribaliroq, yetakchiroq dunyo ko'rgan shogirdlariga qo'llashi mumkin. Irlandov, Irlandov, la pashaga.